Neva 07 modelimiz qora rangi, mashinamiz sedan bo'ladi. Kapotimiz ostida 1,5 litrli атмосферный motor, 258 ta ot kuchi, 0 100 508 sekund bo'ladi. Balonlarimiz Michelin balonlarda chiqqan, кованый diskalar, 19 dyumli supportlari bo'ladi. Oldi orqa tormoz sistemalarimiz дисковый, 360 gradus kamera, слепой zona, подогрев боковой funksiyalari, ручной, bular механический bo'ladi. Безрамочный oynalarda qalin qilib ishlangan. Ichki salonimizni tepalari полный кожа, o'rtalari аквапринт, past yana кожа bo'ladi. И плюс mana salonimizda bu qora salonligi, плюс оранжевый salonligi ham bo'ladi. Сиденье управление 6 ta положение da водитель da, плюс поясничный подбор lari bo'ladi. Mashinamizni ichki saloni ancha богат ishlangan bo'ladi. Bu yerda Face IDlari bo'ladi. Head-up display, bu yerda hech qanaqa tablo yo'q. Hamma уведомления ni полностью o'sha head-up display chiqazib bera oladi. Xo'p, 16,5 dyumli monitor, Android Auto, CarPlay ile to'liq поддержка qiladi. Mashinamizda 360 gradus kameralari bor. 360 lari ham ancha плавный, qotmasdan ishlaydi. To'liq русификация lar qilingan bo'ladi. Mashinamizni o'zida 36 soatgacha tinmasdan yozib bera oladigan video registratorlari bo'ladi. Беспроводной зарядка bor, ikkita подстаканник, barimizda холодильник imiz bo'ladi. 64 ta rangda yonib o'chadi, o'zida подсветка lari bor, katta panorama tomlarda 9 o'nlik климат контроль lari bo'ladi mashinamizda, плюс ikkita oldin сиденья mizda massajlari bo'ladi. O'sha поясничный подбор, hop, релакс, спина, тайский massajlari bo'ladi. И плюс vaqtini siz o'zingiz bemalol belgilasangiz bo'ladi. 3 xil уровень da massaj qilib bera oladi. Hop, knopkali bo'ladi, электронный. To'rtta eshigimizda доводчик lari bo'ladi o'zida. O'zi yoqib oladi. Orqalari ham ancha keng ishlangan, o'rtalari tekis pol. Двойной akustika larda, общий 18 ta akustika Skyline turibdi. Orqa qismlari. Orqa багажник imiz o'sha tomgacha bo'lgan joygacha ochiladi. Modelimiz liftback hisoblanadi. Orqa багажник imiz 840 litr bo'ladi объем i. Общий 18 ta akustika, bitta subwoofer, bu yoqda 12 kilovatli zaryadka akkumulyatorimiz bo'ladi. O'zini komplektidan nasos, клей, аварийный знак, штамповка lari chiqadi. Mashinamizga 3 yil 120 ming kilometrgacha rasmiy garantiyalar beriladi. Motor, коробка, elektronika, лакокраска, оцинковка akkumulyatorlariga to'g'risi mashinamizda наличие da bor.